Assalomu alaykum, bizni kuzatib boradigan gruppamiz a'zolari, kanalimiz obunachilari, akalar. Marg'ilonda joylashgan agrotexnikalar do'konimizdan, akalar. Xo'p, motobloklarimizni 7 ot kuchli modellarimiz starterli hamda oddiy variantlari оптом narxlarda yetib keldi. Video davomida shular обзор ini qilib, narx-navosi ma'lumoti bilan yoritib beramiz, akalar. Bittadan like bosib, kommentariyaga o'tib omad so'zini yozib keladigan obunachilarimizni chegirmalarni qilib beramiz. Manzilimiz lokatsiyalariga aytib o'tib ketamiz. Bu tomon Marg'ilon sentrdan kelish, Marg'ilon hokimiyat, Marg'ilon soliq to'g'risida joylashgan agrotexnikalar do'konimizdan yangi videolarimizni boshladik. Birinchi o'rinda, akalar, xo'jaligi bob, akalar, 7 ot kuchli benzinli motoblogimizni oddiy ручной tortib yurg'iziladigan variantidan yetib kelgan. Xo'p, ko'rishlaring mumkin. Motorlari 170, ot kuchi 7 ot kuchiga teng bo'ladi. O'ziga 7,5 ta qilib yozib qo'ygan, lekin ot kuchi 170 motor bo'lgani uchun 7 ot kuchli modelda chiqadi. Balonlar, akalar, 400 ga 8 широкий, мягкий tishli balonlar bilan jihozlangan, akalar. Коробка lari ham boshqa 7 ot kuchli motobloklar коробка siga nisbatan katta коробка. Ma'lumotlarni o'qib olishlari mumkin. Kentavr firmaniki, akalar, bu firmani ishlatib ko'rgan akalarimiz sifatini, ishlashini juda ham yaxshi bilishadi. Sifatlari juda ham zo'r. A'lo darajada chiqadi. Воздухи масляный, yarim qilib avtol quyib qo'yadigan bo'lsalaring, sizlarga juda ham uzoq xizmat qilib beradi. Oldiga ikkita, orqaga bitta скорость lar o'zida bor, gaz, муфта, сцепление, hamma funksiyalari komplekt bo'ladi. Rollarini pastga, tepaga, yonboshga bemalol регулировка qilib foydalanib ishlatsanglar ham bo'laveradi. Orqa qishloq xo'jaliklariga karcher apparat, dori apparat, suv nasoslarni bemalol установка qilib ishlatsanglar ham bo'laveradi. Ukam, garantiyalari qanaqa degan akalarimiz uchun 1 yildan заводской aybiga garantiyalarni beramiz. Narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, akalar, 3 million 600 ming so'm. Kanalimiz nomidan keladigan obunachilarimiz chegirmalarni qilib beramiz. Komplektatsiyasida ключ набор lari hamda to'rt qator o'ng, to'rt qator chapda frezalarni komplekt qilib qo'shib beramiz. Endi yoshi kattalar uchun mo'ljallangan starterli variantini ham klientlari juda ham ko'p. Kalitga, yarimta kalitga заводить bo'ladigan holatda, akalar, starterli, farali, baloni katta variantidan olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishlaring mumkin. Modeli 170, buni ham ot kuchi 7 ot kuchi, akalar. Xo'p, kalit starter farali variantidan so'raganlarga akkumulyatorlari гелевый akkumulyatordan, starterlari katta starterlar bilan jihozlangan, akalar. Modellari xohlasanglar kalitga, xohlasanglar old tomonda ручной bor. Ручной bemalol заводить qilib ishlatsanglar ham bo'laveradi. Unga nisbatan balon qismlari kattaroq, ko'rishlar mumkin. 400 ga 10 balon bo'ladi. Buni ham воздухи масляный. Boshqa 7 ot kuchli motobloklar коробка sidan bular оборот kuchli bo'lgani hisobiga yerda qiynalib qolmaydi. Скорость lari ham temirli, oldiga ikkita, orqaga bitta скорость lari bor. Mana hajm ko'rishlaring mumkin, sifatlari juda ham zo'r qilib ishlangan. Akalar, buni ham komplektida frezalari, набор lari komplekt beriladi. Gazlari temirli variantidan, akalar. Modeli 177 ot kuchli modelidan. Ikkovi ham benzinli, soatiga 800 grammdan 1 litrgacha benzin расход qilib beradi. Narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 4 million 700 ming so'm. Kanalimiz nomidan keladigan obunachilarimizga albatta chegirmalarni qilib beramiz. To'liqroq ma'lumotlarini nomer qoldirib ketyapman pastga, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanadigan bo'lsalar, yana ham to'liqroq ma'lumotlarni so'rab olishlar mumkin. Shunaqangi benzinli motoblok qidirgan tanishlarga jo'natib qo'yishni unutmaysizlar. Оптом скидка arzon narxlarda, xudo xohlasa, chiqarib beriladi. Доставка xizmatlari kelishilgan holatda bor. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib bemalol bog'lanaverasizlar.